Assalomu alaykum hammaga. Demak, hozir sizlarga zo'r narsani o'rgataman. Word yoki Excel dasturida mana shunaqa panellari qorayib qoladi, ya'ni ishlamaydigan bo'lib qoladi. Bunda sizlarga aktivatsiya so'raydi. O'sha aktivatsiyani hozir sizlarga qanday qilib bepulga qilishni o'rgataman. Buning uchun birinchisi, как mana bu dasturni topib olishingiz kerak bo'ladi nomini. Windows PowerShell. Mana shu dastur. Windows PowerShell. Buni administrator sifatida yuritasizlar. Run as administrator. Yes. Bu yoqqa keyin kod kiritish kerak. O'sha kodni hozir bu yoqqa yozib qo'yaman. Vaqt olmasligi uchun. Kopiya qilamiz, bu yoqqa kiritamiz. Esingizda tursin, bu kod kiritgan vaqtingizda Windows o'yinlarda boyagi antivirus bo'ladi-yu, o'sha antivirus o'chirilgan bo'lishi kerak. Agar antivirus o'chirilmagan bo'lsa, bu ishlamaydi. Antivirus o'chirib qolasizlar. Iloji bo'lsa, o'sha antivirus приложениeni полностью o'chirib tashlanglar, keyin qaytadan установка qilib olsanglar bo'ladi bemalol. Bo'ldi. Xo'p, endi bizga office dasturlari kerakligi uchun ikkini bosamiz. Install. Ya'ni install o'rnatish. Uninstall как удалить qilish degan ma'noda. Bizga install kerak, birni bosamiz. Windows 11 Pro ekanligi policy ma'lumotlarni chiqazib, hozir yashil rangda yozuv chiqadi. Muvaffaqiyatli o'rnatildi deb. Bo'ldi mana. Office is permanently activated. Ya'ni aktivatsiya qilindi. Xo'p, endi bu yerdan chiqasizlar. Bu yerdan chiqib, любой mana biron Word ham Excel ham kirib ko'ramiz. Mana tepasi ishlayapti, ko'rdinglar. Endi shunaqa accept qilasiz, ya'ni litsenziyani olish, litsenziyani qabul qilish. Bo'lmasa, qaranglar. Qanaqa yozuv chiqib turadi? Hozir ko'rsataman. Xo'p. Mana shunaqa yozuv chiqib turadi, kirsanglar. Keyin kirganingizdan keyin bu yoq qorayib qoladi. Mana shu yozuv chiqqandan keyin. Product key olishingiz kerak bo'ladi. Sotib olish pullik, ya'ni sotib olish o'rgan, bu yerda sotib ol deyapti. Lekin sotib olmaysizlar. Bo'ldi, biz aktiv qildik. Bemalol yozsanglar bo'ladi, buni ham qilsanglar bo'ladi, hammasi ishlaydi. Mana. Yoki Excel ga kirib ko'ramiz. Excel fayl ochamiz. Xo'p, mana Excel da ham ishlaydi. Любой katakka любой narsa yozsanglar bo'ladi. Mana buni o'rtaga olish, qoraytirish, qolgan hamma funksiyalari ham ishlaydi bemalol.